Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, Ayubxon One kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon One. Do'stlar, bu videoyimizda biz sizlar bilan har doimgidek UFC xabarlari haqida gaplashamiz. Bu videoyimizda Habib Nurmagomedov Rossiyaga qaytdi. Koronavirus tufayli mana shular haqida gaplashamiz va boshqa qaynoq xabarlar. Yaxshi o'tirib oling, kanalda tezroq ketdi. Videoni boshlashdan oldin do'stlar omad silkasi kommentariyada bo'ladi, kirib omadimizni sinab ko'ramiz. Promokod Ayubxon One. Birinchi xabarimiz, Kamar Usmanni hammalar bilsa kerak, yaqinda u Colby Covington bilan jang o'tkazdi va ustidan g'alaba qozondi va hozir u Instagramida yozib qoldirganki, koronavirus karantin hech narsaga xalaqit bermaydi, biz esa to'xtamaymiz deb mana bu rasmini qo'ygan. Va umuman jangchilar do'stlar hammani deyarli o'zini tomoshabinlarini, muxlislarini vahima qilmaslikka chaqirmoqda. Va albatta UFC'ni prezidenti Dana White ham koronavirus haqida fikrini aytib o'tgan. Agar siz koronavirus haqida umuman ekspert bo'lsangiz ham, boshqa professional bo'lsangiz ham, vrach bo'lsangiz ham, koronavirus sizlarga yuqishi mumkin, buni umuman farqsiz ko'rolmaysiz. Kimga yuqadi, kimga yuqmaydi. Shuning uchun maksimal xavfsizlikka rioya qilib, maskalar taqib yuramiz deb hammaga maslahat bergan. Shuningdek, UFC'ni prezidenti do'stlar yaqinda atmen bo'lgan turnirlarni va baribir 1-2 oy bo'ladimi, 3-4 oy bo'ladimi o'tgandan keyin albatta bu janglarni uyushtiramiz yana, lekin ayni paytda hamma jangni shu yaqin orada bo'lib o'tadigan janglarda atmen qildik turnirlarda, bittagina Habib va Toni Fergyusonni jangi qolmoqda dedi. Shuningdek, bilasizlar, UFC'ni turnirlari kechga bo'ladi. Masalan, Amerikada 5-6larda boshlanib, 12larda tugasa, endi chorshanba kuni yoki juma kuni turnirlar bo'ladi, agar bo'ladigan bo'lsa va shuningdek kunduzi bo'ladi. Dana White shunaqa xabarlar bilan chiqqan. Bizning keyingi xabarimiz esa Habib Nurmagomedovning menejeri Ali Abdul Aziz. Habib Nurmagomedov bitta yagona Habib, boshqa jangchilarni bilmadim, lekin ko'p pul uchun urushadi, lekin Habib aynan pul uchun urushmaydi deb inkor qilmoqda. 90% jangchilar pul uchun jangga chiqadi, lekin Habib boshqacha odam, u pul uchun emas, haqiqatda meros uchun va u tarixga kirish uchun jang o'tkazadi. Men uni shunaqa odam deb bilaman, hammadan farq qiladigan deb Ali Abdulaziz fikrini aytib o'tgan. Albatta siz qo'shilasizmi, bunga qo'shilmaysizmi, fikringizni yozib qoldiring. Endi menejeri qoladi maqtamagan Habibni. Keyingi xabarimiz, Genri Sehudoda hammalar bilsa kerak, eng yengil vaznda chempion va u kamarlar bilan trenirovka qilyapti. Qilmagan ishi shu qolgan. Mana ko'rdinglar, Genri Sehudo bu videoda qo'yib, UFC 250 turnirini kutyapman deb yozgan. Albatta biz bilamiz, shu Genri Sehudo kamarlarini maqtash bilan medallarini maqtashda juda ham yaxshi ko'radi. Shuning uchun hech qanaqa hayron qolarli joyi yo'q. Bizning eng qiziqarli xabarimiz bu videoda, bu Habib Nurmagomedov Rossiyaga keldi. Albatta Amerikadagi zallarini, o'sha trenirovka lager hammasi yopil. Koronavirus tufayli Habib Nurmagomedov Rossiyaga keldi va hozir menimcha Dog'istonda dalsha trenirovkasini davom ettiradi. Shuningdek, ularning jangi Toni bilan Rossiyada ham bo'lishi mumkin. Do'stlar, keyingi xabarimiz. So'nggi Conor McGregor 1 million yevro xayriya qildi. Shu koronavirusga qarshi kurashish uchun bolnitsalarga 1 million yevro xayriya qilgan. Mana hozirgina qaynoq xabar, buni siz hali eshitmadingiz. Javob chiqishi bilan sizlar eshityapsiz. Xullas, hamma koronavirus bilan ovora, hamma kurashishga harakat qilyapti. Biz bundan faqat xursand bo'lamiz. Bizning xabarlar shulardan iborat edi. O'ylaymanki, yoqqan bo'lsa videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Sizlar bilan iPhone bo'ldi. Keyingi xabarlarda ko'rishguncha hammalarga chao.